2023 yılda dünyada ko'plab voqealar sodir bo'ldi. Bugun jamoamiz bilan birgalikda siz uchun ulardan eng muhimlarini yig'ishga qaror qildik. Aytgancha, bu xuddi shundayning 2023 yildagi oxirgi soni. Shu uchun videoni oxirgacha tomosha qiling va izohlarda siz uchun yilning eng muhim voqeasi nima bo'lgani bilan bo'lishing. Biz esa boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kam aytar. Xuddi shunday, xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. Global harorat o'sishi rekordi. 2023 yilning eng muhim voqealaridan biri bu iqlim o'zgarishining global haroratlarga ta'siri bo'ldi. Bu yil rekord darajada issiq bo'lib ketdi. Olimlarning fikricha bu holat 125 ming yildan buyon kuzatilmagan issiqlik darajasiga olib keldi. Hozirda 2015 yildagi Parij bitimi doirasida belgilangan 2 daraja Selsiy chegarasini oshib ketish xavfi mavjud. Natijada 2023 yilda butun dunyo bo'ylab ekstremal ob-havo hodisalari, jumladan kuchli yog'ingarchilik, ekstremal qurg'oqchilik va rekord darajadagi suv toshqinlari kuzatildi. Bu global issiqlikning asosiy oqibatlari orasida nam haroratning yangi darajasi paydo bo'ldi. Harorat va namlikning yuqori darajasi inson hayotiga xavf solishi mumkinligini anglatadi. Shuningdek, optimistlar toza energiya investitsiyalarining oshib borayotganini va shamol hamda quyosh energiyasi narxi pasayib borayotganini ta'kidlashdi. Masalan, vodorod energiyasi toza energiya manbai sifatida taqdim etildi va atmosferadan uglerod dioksidi so'rib olishga qaratilgan birinchi tijorat loyihalari ishga tushirildi. Shuningdek, basalt kabi minerallardan foydalanib, uglerod dioksidini passiv ravishda so'rib olish usullari sinovdan o'tkazildi. Biroq bu texnologiyalarning tez va keng miqyosda joriy etilishi borasida jiddiy shubhalar mavjud. Ayniqsa qazib olinadigan yoqilg'i ishlab chiqarilishi hali ham o'sib borayotgan bir paytda. Insoniyat iqlim o'zgarishi oqibatlaridan qochish imkoniyatini yo'qotgan bo'lishi mumkin degan dahshatli hisobotlar ham e'lon qilindi. Hamas-Isroil urushi. Yaqin Sharqdagi achinarli voqealar ham albatta bu yilning muhim voqealari qatoriga kirdi. Urush boshlanishidan avval tinchlikka bo'lgan umid bor edi, chunki Isroil va Arab davlatlari o'rtasidagi kelishuv bitimlari rivojlana borayotgan edi. Hatto Saudiya Arabistoni Isroil bilan diplomatik munosabatlarni o'rnatish haqida muhokamalar bo'lib o'tgan edi. Yaman fuqarolar urushidagi sulh ham davom etayotgan edi. Biroq bu ijobiy tendensiyalar 2023 yil oktyabr oyida keskin o'zgardi. Oktyabr oyining 7 kuni Hamas tomonidan Isroilga hujum sodir etildi. Bu Isroil tarixidagi eng qonli kunlardan biri bo'lib, taxminan 1200 isroillik o'ldirildi va 240 kishi garovga olindi. Isroil Hamasni yo'q qilishga qasam ichib, G'azoni havo zarbalaridan so'ng quruqlikdagi harbiy amaliyotlar bilan hujum qildi. Noyabr oyining oxirida muzokaralar orqali sulh tuzilishi natijasida taxminan 100 nafar garovga olingan odam ozod qilindi. Ammo tez orada janglar qayta boshlandi va Isroil Janubiy G'azoga harbiy kuchlarni kiritdi. Isroil hujumlari natijasida falastinlik aksariyati ayollar va bolalar bo'lgan fuqarolarning o'limi yuqori bo'ldi. Bu dunyo bo'ylab Isroilning harbiy jinoyatlar sodir etayotgani haqidagi da'volarga sabab bo'ldi. Isroil bu ayblovlarni rad etib, Hamas falastinlik fuqarolarini inson qalqonlari sifatida foydalanganini bildirdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Isroilning qasos olish huquqini qo'llab-quvvatladi va buni namoyish etish uchun u yerga tashrif buyurdi. Ammo yilning oxiriga kelib, AQSh rasmiylari Isroilni fuqarolarni himoya qilish bo'yicha ko'proq harakat qilishga chaqirdi. Aks holda strategik mag'lubiyatga duch kelish xavfini ta'kidladi. Mojaroning qanday tugashi va undan keyingi voqealar hali noma'lum. Ukrainaning qarshi hujumi. 2023 yilda Ukrainaning qarshi hujumi Rossiyaga qarshi urushda muhim bir voqea bo'ldi. Ukrainaning sharqiy qismidagi va mumkin bo'lsa Qrimdagi rus qo'shinlarini siqib chiqarishga qaratilgan katta hujum kutilgan edi. 2023 yilning iyun oyida boshlangan Ukrainaning keng ko'lamli qarshi hujumi Rossiya qo'shinlariga katta yo'qotishlar keltirdi. Rossiya qish va bahorda mustahkam mudofaa tizimlarini tayyorlagan edi. Noyabr oyida Ukraina oliy harbiy qo'mondonligi
qo'rqinchliligi janglar murakkab holatda ekanligini tan oldi. Haqiqatda yil davomida Ukrainadan ko'ra Rossiya ko'proq hudud egallagan edi. Diplomatik muloqotlar Ukrainaning ushbu urushni qanday davom ettirishi va g'alaba qozonishi mumkinligi yuzasidan savollar tug'dirdi. Rossiyaning Ukrainadagi qo'shinlari soni yil oxiriga kelib 2 barobar oshdi va Rossiya iqtisodi urush sharoitiga o'tdi. G'arbda, ayniqsa AQShda Ukrainadan charchash holati paydo bo'ldi. Bu esa respublikachilar qonunchilarini Kiyevga yordam yuborishdan bosh tortishga undadi. Uzoq muddatli tendensiyalar Rossiya foydasiga ishlayotgani ko'rinib, Ukrainani hujumdan mudofaga o'tish va sulhga intilishga chaqiruvlar kuchaydi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin janglarni to'xtatishga rozilik berishi mumkinligi shubha ostida. AQSh-Xitoy ziddiyatlari. 2023 yilda AQSh bilan Xitoy munosabatlarining taranglashuvi dunyoning eng muhim voqealari qatoridan o'rin oldi. Yil boshida bu ikki super qudrat o'rtasidagi ziddiyatlar biroz yumshagan ko'rinardi. Prezident Jo Bayden va Si Szinpin 2022 yilda G20 sammitida samarali uchrashuv o'tkazgan edi. Davlat kotibi Antony Blinken Xitoyga tashrif buyurishni rejalashtirgan edi. Biroq AQSh ustidan uchib o'tgan Xitoy josuslik sharining paydo bo'lishi bilan vaziyat keskin o'zgardi. Bu shar bir hafta davomida AQSh bo'ylab uchib, oxir-oqibat Janubiy Karolina qirg'og'ida AQSh havo kuchlari tomonidan urib tushirildi. Xitoy shar ob-havo kuzatuvlari uchun mo'ljallangan va yo'ldan adashib qolgani haqida da'vo qildi, ammo AQSh bu izohni rad etdi. Ushbu hodisa AQShda siyosiy bahslarni kuchaytirdi va Blinkenning Xitoyga tashrifini kechiktirdi. Blinken iyun oyida konstruktiv muzokaralar deb atalgan suhbatlar uchun Xitoyga tashrif buyurdi, ammo bu suhbatlar AQShning Xitoy bilan savdo cheklovlari oshirilishini to'xtatmadi. Yil oxirida Bayden va Si Szinpin 2023 yilgi APEC rahbarlari forumida uchrashdilar, ammo bu uchrashuvlar katta natijalarni keltirib chiqarmadi. Dunyoning ikki eng qudratli davlati o'rtasidagi kelishuv hali ham erishilmagan. Sun'iy intellektning imkoniyat va xavflari. 2023 yilda sun'iy intellekt, ya'ni AI texnologiyasi bilan bog'liq voqealar butun dunyoni o'zgartirib yubordi deyish ham mumkin. AI texnologiyasi, ayniqsa katta hajmdagi til modellariga asoslangan texnologiyalar tez rivojlandi va ularning salohiyati hamda xavflari haqida qizg'in munozaralar yuzaga keldi. AI ilmiy yutuqlarni tezlashtirish, dorilar ishlab chiqarish, tibbiyotdagi holatlarni hal qilish va hal qilinishi mumkin bo'lmagan matematik muammolarni yechish kabi sohalarda keng qo'llanilmoqda. Biroq AI texnologiyasining insoniyat uchun yaratishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlar ham e'tibordan chetda qolmayapti. Bu xavf-xatarlar orasida ommaviy ishsizlik va mavjud ijtimoiy tengsizliklarni kuchaytirish ham bor. AI sohasining yetakchilari, jumladan Elon Musk va Steve Wozniak, AI texnologiyasining jamiyat va insoniyat uchun chuqur xavf tug'dirishi haqida ochiq xat imzolashdi. Hukumatlar AI texnologiyasining afzalliklaridan foydalanish va xavflarini kamaytirish uchun yetarlicha tez harakat qilmayotgani ko'rinmoqda. Bu vaziyat AI texnologiyasining kelajakda qanday ta'sir ko'rsatishi va insoniyatning kelajagi uchun qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligi haqidagi savollarni tug'dirmoqda. Umuman olganda, AI texnologiyasi ko'pchilik sohalardagi ishni tezlashtirish uchun xizmat qila boshladi. Ozarbayjonning Tog'li Qorabog'ni egallashi. 2023 yilda Ozarbayjonning Tog'li Qorabog'ni egallashi voqiyasi butun Yevroosiyo mintaqasidagi tarixiy ziddiyatlarning davomi bo'ldi. Bu voqealar Sovet Ittifoqi qulaganidan keyin paydo bo'lgan chegaralar milliy guruhlar yashash joyiga mos kelmasligi natijasida kelib chiqqan mojarolarning bir ko'rinishi edi. Tog'li Qorabog' Ozarbayjon hududida joylashgan bo'lib, asosan etnik armanlar yashaydigan aholi punkti hisoblanadi. 1991 yilda bu hudud o'z mustaqilligini e'lon qilgan. Natijada Armaniston va Ozarbayjon o'rtasida urush boshlangan. 1994 yilda Rossiya vositachiligi bilan erishilgan sulh kelishuvi bilan Tog'li Qorabog' de-facto mustaqillikka erishgan edi. Biroq 2020 yilda yana katta miqyosdagi janglar boshlandi va hududning bir qismi Ozarbayjonning nazorat ostiga o'tdi. 2023 yil sentyabr oyida Ozarbayjon yana hujum uyushtirdi.
va bir necha kun ichida nazorat qilinmagan hududlarini egalladi. Shuningdek, hududni qayta integratsiya qilish jarayonini e'lon qildi. Natijada 100 mingdan ortiq armanlar, ya'ni Tog'li Qorabog' aholisining taxminan 85% Armanistonga qochib ketdi. Bu voqea Armanistonda hukumatning armanlarni himoya qila olmasligiga qarshi namoyishlarga sabab bo'ldi. Hindiston Xitoydan o'zib ketdi. 2023-yilda Hindiston Xitoydan o'zib dunyoning eng ko'p aholiga ega mamlakati bo'ldi. Bu voqea global demografik o'zgarishlarning bir belgisi sifatida ahamiyatli edi. Bir necha asr davomida Xitoy dunyoning eng ko'p aholiga ega davlati bo'lib kelgan, lekin 2023-yilda Hindiston 1.143 milliard kishilik aholisi bilan bu ro'yxatning tepasiga chiqdi. Demograflarning bashoratiga ko'ra, Xitoy aholisi yoshlanib borayotgan va kamayib borayotgan bo'lsa, Hindiston aholisi yaqin kelajakda deyarli 1.7 milliard kishiga yetishi kutilmoqda. Bu demografik o'zgarishlar nafaqat ikki davlatning ichki siyosatiga, balki Osiyo mintaqasidagi kuchlar muvozanatiga ham ta'sir qilishi mumkin. Xitoyning iqtisodiyotida ijtimoiy xavfsizlik tizimiga sarmoya kiritishga bo'lgan bosim ortib bormoqda. Bu esa boshqa ustuvor yo'nalishlardan resurslarni yo'naltirishni talab qiladi. Boshqa tomondan Hindistonning yosh va o'sib borayotgan aholisi iqtisodiy o'sishning asosiy manbai bo'lishi mumkin. Bu esa demografik dividend deb ataladi. Biroq bu imkoniyatlardan qanchalik samarali foydalanish mumkinligi va ularning mintaqaviy hamda global siyosatga qanday ta'sir ko'rsatishi hali aniq emas. Kosmik poyga kuchaymoqda. 2023-yilda kuzatilgan muhim voqealardan biri bu kosmik poyga edi. Bu yilgi kosmik tadqiqotlar va missiyalar jiddiy ravishda oshdi. 77 mamlakat kosmik agentliklarga va 16 davlat fazoga yuk yuborish qobiliyatiga ega bo'ldi. Oy ayniqsa diqqat markazida bo'lib, Rossiyaning oyga yuborgan qurilmasi muvaffaqiyatsizlik bilan yakun topdi. Ammo Hindiston oyning janubiy qutbi yaqinida qurilma qo'ndirishga muvaffaq bo'ldi. Bu va boshqa kosmik faoliyatlar, xususan Xitoy va AQShning oy dasturlari siyosiy raqobatni kuchaytirib, fazoda harbiylashtirish xavfini oshirdi. Shuningdek, bu faoliyatlar kosmik operatsiyalarni tartibga solish bo'yicha qoidalarning yo'qligini ko'rsatdi. AQSh ma'lum kelishuvlarni ilgari surdi, lekin ko'plab fazoviy davlatlar bu kelishuvga qo'shilmadi. Xususiy kompaniyalar, masalan SpaceX, Blue Origin va Virgin Galactic kabi kompaniyalar fazoviy operatsiyalarda muhim rol o'ynaydi. Bu esa foyda maqsadlari va milliy majburiyatlar haqida savollar tug'diradi. Bundan tashqari kosmik faoliyatning o'sishi kosmik chiqindilar muammosini yanada murakkablashtirishi mumkin. Umuman olganda dunyoda yana boshqa ko'plab voqealar sodir bo'ldi, lekin biz aynan shularni eng muhimlari sifatida tanlab oldik. Aytgancha, yana bir muhim voqea bu xuddi shunday kanalining qayta tiklanishi bo'ldi. Deyarli bir yillik tanaffusdan so'ng biz yana YouTube'ga qaytdik va videolarimiz umumiy hisobda 4 million marotaba ko'rildi. Bu uchun albatta siz aziz kuzatuvchilarga katta rahmat. Bizni yangi 2024-yilda ham kuzatishni davom eting. Ey stop, keyingi kadr, motor kamera. Ey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi hameram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shunaqasi bitta o'xshashi sanavam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna. Like va komment ayamagin so'ra.